avtotrans vositasi haydovchisi xohlovchi yo'l harakati qoidalarini 31 bandini buzib, qizil chiroqda harakatlanib kelganligi sababli ushbu avtotrans vositasi to'xtatilib, hujjatlarni taqdim qildilar. Ularga nisbatan yo'l harakati qoidalarining 31 bandi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirish vaqtida avtotrans vositasini 60 kundan o'tgan qarzdorligi bo'lganligi sababli avtotrans vositasini vaqtincha jarima maydoniga qo'yadi. Yo'l ochiqda bo'lgan, bosdim.